Assalomu alaykum, hurmatli futbolning ashaddiy muxlislari, e'tiboringiz markazida futboldan eng qaynoq xabarlarni yetkazuvchi Futbol olami kanali. Do'stlar, sevimli jamoangizga muxlislik qilgan holda pul ishlashni istaysizmi? Unday bo'lsa, kommentariyada yozilgan omad ssilkasi orqali o'z omadingizni sinab ko'ring. Ro'yxatdan o'tayotganda FUT65 promo kodini ishlatib, birinchi depozitga 100 dollargacha bo'lgan bonuslarni qo'lga kiriting va pul ishlashni bugundan boshlang. Bugungi dasturimizda Messi, Mascherano va Gago bilan xayrlashdi. Fiorentinaning sobiq futbolchisi 2 bor o'g'irlab ketildi. Celtic Hendersonni ijaraga olmoqchi. Barcelona qishda 6 nafar futbolchi bilan xayrlashishni rejalashtirmoqda. Manchester City Holland va Martinezga qiziqmoqda. PSG Ramosga 20 million yillik maosh bilan 3 yillik shartnoma taklif qilishga tayyor. Barcelona hujumchisi Lionel Messi faoliyatini yakunlashga qaror qilgan Argentina termasidagi sobiq jamoadoshlari Javier Mascherano va Fernando Gago to'g'risida gapirdi. Uzoq vaqt davomida men bilan birga bo'lgan jamoadan 2 kishi futbolni tark etdi. Ular bilan xayrlashish imkoniyatidan foydalanib qolmoqchiman. Fer, umid qilamanki, tez orada tuzalib ketasan. Do'stim, orzularingni ro'yobga chiqarishda davom etishingga tilakdoshman, deydi Lionel Messi. Nigeriyalik sobiq futbolchi Christian Abodo qurollangan shaxslar tomonidan o'g'irlab ketilgan deb xabar berdi Le Coupe. Hodisa Nigeriyaning janubidagi Warri shahrida sodir bo'lgan. Mahalliy politsiya o'g'irlangan futbolchini qidirmoqda, ammo hamon jinoiy guruh bilan aloqa o'rnatilmagan. Ma'lumot uchun futbolchi 2012-yilda ham aynan ushbu tumanda bo'lib turgan paytda o'g'irlab ketilgan. Keyin uning yaqinlaridan 149 ming yevro miqdordagi garov puli talab qilingan. Kirishdan keyingi kuni mahalliy politsiya amalga oshirgan operatsiya natijasida ozod qilingandi. 36 yoshli Abodo Nigeriya terma jamoasi uchun 21 ta o'yinda maydonga tushib 4 ta gol urgan. U faoliyat davomida Italiyaning Perugia, Fiorentina, Udinese, Torino, Lecce klublarida to'p tepgan va faoliyatini 2017-yilda yakunlagan. Manchester United darvozaboni Din Henderson faoliyatini Shotlandiyada davom ettirishi mumkin. Posbon doimiy o'yin amaliyotiga ega bo'lishni istaydi. Shu tufayli ijara variantini ko'rib chiqishga tayyor turibdi. Angliyalik futbolchiga Celtic rahbariyati qiziqib qolgan. Shotland klubi Hendersonni mavsum oxiriga qadar ijaraga olmoqchi. Barcelona futbolchilarning maoshini to'lash borasida qiyinchiliklarga duch kelmoqda. Klub qishki transfer o'ynasi vaqtida bir necha futbolchilarni sotish orqali moliyaviy ahvolini yaxshilab olishni rejalashtirmoqda. Xabarda aytilishicha, Katalon klubini birato'la 6 nafar futbolchi tark etishi mumkin. Do'stim, aynan shu yerda Barcelona uchun foydasi tegmayotgan futbolchi va aynan ketish kerak bo'lgan futbolchilarni ismini kommentariyada yozib qo'yishingizni iltimos qilib qolgan bo'lardim. PSG Real himoyachisi Serxio Ramosni xarid qilmoqchi. Parijliklar ispaniyalik futbolchiga soliqlarni olib tashlagandan so'ng 20 million yevrolik maosh va 3 yillik shartnoma taklif qilmoqda. Shu bilan birga Real bilan shartnomani uzaytirish borasida muzokaralar o'tkazayotgan Ramos hozirgi klubida qolishga tayyor. Futbolchi qirollik klubi bilan yangi shartnoma imzolamoqchi. Inter mavsum so'ngida PSG yarim himoyachisi Angel Di Maria bilan shartnoma imzolashi mumkin. Milan klubi 32 yoshli argentinalik futbolchiga qiziqmoqda. O'yinchining parijliklar bilan tuzgan shartnomasi kelasi yilning iyuniga qadar mo'ljallangan. Oldinroq PSG yangi shartnoma borasida Di Maria bilan muzokaralarni boshlagan haqida xabarlar tarqagandi. Futbolchi joriy mavsum barcha musobaqalarda 14 ta o'yinda maydonga tushib, 4 ta gol urdi va 2 ta golga uzatma berdi. Do'stlar, sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi. Bizning kanaldan yiroqlashmang, eng qiziqarli ma'lumotlar hali oldinda.